Davlatimiz rahbari COP29 sammitida qayd etganidek, O'zbekistonning Parij bitimi doirasidagi bosh maqsadi mintaqada havo haroratining jadal o'sishiga yo'l qo'ymaslik va joriy 100 yillikda 1.5-2 gradus atrofida saqlab qolishdan iborat. Bu borada O'zbekistonda 2030 yilgacha yashil energetika ulushini 40% gacha oshirish, elektromobil va yashil vodorod klasterlari quyosh hamda shamol generatsiya hablarini yaratish bo'yicha aniq rejalar ishlab chiqilib, amaliy harakatlar davom etmoqda. Shu o'rinda Britaniyaning London Post nashrida e'lon qilingan O'zbekiston yashil energetika yo'nalishidagi eng katta sakrash aks etgan materialdan iqtibos keltirmoqchimiz. Yashil kun tartibidagi eng muhim yutuqlardan biri jahon darajasidagi Aquapower va Mastar kabi yirik xalqaro investorlarning jalb qilinishi bo'ldi. Ushbu kompaniyalar allaqachon 5 gigavattdan ko'proq quvvatga ega quyosh va shamol elektr stansiyalarini qurish loyihalarini amalga oshirmoqda va bu toza energiya ishlab chiqarishni sezilarli darajada oshirmoqda. Darhaqiqat shunday, yil boshidan to hozirgi kungacha faqatgina quyosh va shamol generatsiyalari hisobidan 4.3 milliard kilovatsoat yashil energiya ishlab chiqarilib, umumiy tarmoqqa uzatildi va shu yo'l bilan 1.3 milliard kub metr gazni tejab qolishga erishildi. 1.8 million tonna atrofidagi is gazi havoga chiqarilishining oldi olindi. Bu raqamlar O'zbekiston Parij bitimi doirasidagi ishlarni allaqachon boshlab yuborganidan dalolat berib turibdi. Proaktiv yondashuv orqali mamlakat yashil energetikaga o'tishning dastlabki natijalariga erishmoqda va yanada chuqurroq o'zgarishlarni, jumladan iqtisodiyotning barcha asosiy tarmoqlarini modernizatsiya qilishni rejalashtirmoqda, deb ta'riflagan London Post nashri O'zbekistonning yashil energetika siyosatini. Bir marta ko'rgan afzal deganlaridek, keling hozir Qizilqum cho'llarida bo'y cho'zgan O'zbekistondagi birinchi shamol elektr stansiyasi haqidagi rolikni tomosha qilsak.